Yangilanayotgan Jizzax jurnalistlar nigohida. Ayni mavzuda ushbu hududga media tur tashkil qilindi. Xorijiy va mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etgan 2 kunlik tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Xalqaro jurnalistlarning Jizzax shahriga tashrifi avvalo vohaning buyuk insonlariga ko'rsatilgan hurmat va ehtirom bilan boshlandi. Sharof Rashidov, Hamid Olimjon va Zulfiya xonim haykali poyi gullar bilan bezatildi. Ularning nomi bilan atalgan muzeylarga uyushtirilgan sayohat xorijiy va qo'shni davlatlardan kelgan ijod ahli uchun ajib taassurotlarga boy bo'ldi deyish mumkin. Shundan so'ng mehmonlar O'zbekiston-Hindiston hamkorligida ochilgan Sambram universitetida bo'lishdi. Zamonaviy ko'rinishdagi binoda ish boshlagan oliy ta'lim muassasasi, bu yerda talabalar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, aniq fanlar asosida beriladigan bilim va istiqboldagi marralar mehmonlarning qiziqishini yanada oshirdi. Mana Jizzaxda o'tkazilayotgan press-turda uning nomini xalqaro press-tur deb atadi. Bu yerda dunyoning 10-15 ta mamlakatidan yetakchi matbuotlarining vakillari ishtirok etyapti. Ayniqsa xalqaro miqyosdagi jurnalistlarimizni qiziqadigan narsasi shu bo'ladiki, baland-baland binolar, yaratuvchilik, uy-joy inshootlar o'z yo'liga va O'zbekning mana shu hududning tarixi bilan. Men o'ylaymanki, o'sha Jizzax viloyati hokimiyati va jurnalistlar ijodiy uyushmamiz hamkorligidagi bu tadbir islohotlar bekordan bekorga emas, hayotiyligini va amaliyligini nafaqat O'zbekistonga, dunyoga ko'rsatishga hissa qo'shadi. Axborot texnologiyalariga ixtisoslashtirilgan tizim Jizzax IT markazida allaqachon o'z faoliyatini boshlagan. Bu borada qo'lga kiritilgan natijalar ham maqtanishga arzirli. Qalam ahlining aynan shu markaz faoliyati bilan tanishuvida ham kelajagimiz egalarining orzu va intilishlari yuksaklarga borib qadalishi ko'zga tashlandi. Ijodiy sayohat viloyatning iqtisodiy tarmoqlariga yo'naltirildi. Ishlab chiqargan mahsulotlari 100% xorijga eksport qilinadigan Farali tekstil korxonasidagi ish o'rni, qulay mehnat tizimi, mahsulotlar sifati va qiymati haqida press-tur qatnashchilariga to'liq ma'lumotlar berildi. Keyingi manzil viloyatning driver tarmog'iga aylanib ulgurgan ADM Jizzax avtomobil zavodi bo'ldi. Bu yerda ishlab chiqarilayotgan 3 xil turdagi eng zamonaviy mashinalarning yig'ish jarayonlari ko'zdan kechirildi. Avtomatlashtirilgan tizim kelgusida bu yerda yana 3000 dan ziyod yangi ish o'rinlarining yaratilishi ma'lumot sifatida aytib o'tildi. Jizzax viloyat hokimi bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda bir kunlik taassurotlar tahlil qilindi. Viloyat rahbari o'tgan yillarda qilingan ishlar, iqtisodiyot rivojidagi loyihalar bilan birga oldindagi rejalar bilan ham tanishtirib o'tdi mehmonlarni. O'zaro savol-javoblarda vohaning keyingi yillardagi jadal taraqqiyoti, yaratiladigan ish o'rinlari, inson qadri ulug'lanayotgan hududda farovon turmush tarzini yaratish kabi maqsadlar haqida fikr almashildi. Oldin ham kelganman Jizzax shahriga, lekin bu safar o'zgarishlar juda katta. Ana yangi binolar qurilgan, ko'chalar kengaytirilgan. Ana hammasi oldingi siljishaligi rivojlanish shunday ko'zga yaqqol tashlanadi. Tikuvchilik korxonalari faoliyati bilan tanishdik. Ularda ham mana yoshlarga ish o'rinlari yaratilganligi, ularning ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning sifatlarini ko'rdik. IT park faoliyati bilan tanishdik. Hakikatda bularni ko'rib bizga juda ko'nglimiz ko'tarildi. Shuncha katta ishlar olib borilayotgan ekan Jizzax viloyatidan. Bularning hammasi o'z-o'zidan xalqni yanada farovon yashashiga, hududning farovon bo'lishiga xizmat qiladi. Xalqaro media turning ikkinchi kunida mehmonlar viloyatning turizm imkoniyatlari bilan tanishtirildi. Zomin tumaniga yetib kelgan ijodkorlar guruhini tumanning folklor jamoasi vakillari sho'x o'linlar bilan qarshi oldilar. Zomin tog'ining tabiati, hududning o'ziga xosligi, mehmonlar uchun yaratilgan imkoniyatlar, ayniqsa yangidan qurilayotgan tog' chang'i kurorti loyihalari mehmonlar nazarida o'zgacha taassurotlar bilan saqlanib qolgan bo'lsa ajab emas. Ahamiyatlisi mazkur 2 kunlik media tur respublika ommaviy axborot vositalaridan tashqari Eron, Turkiya, Rossiya, Ozarbayjon, Afg'oniston va qo'shni davlatlarning ommaviy axborot vositalarida ham yoritilishi ko'zda tutilgan.